K5 mashinamiz ham tayyor bo'ldi. Kia 2 litrli atmosferli motor. Bunga 4-paketli propan qo'yib berdik. Blokimiz AEBdan 48 OBD. AEB i+ farshonkalari, original sportivniy farshonkalar, полный fragmentishgan одноразовый mnogorazовый filtr va AEBdan italianskiy original reduktorlar bilan va termotrubkalar bilan montaj qilib berdik. Bu oldi qismi. Kulchotirni har doimgidek shopirni yon tarafidan qo'yib berdik. Datchilari gaz qancha qolganini ko'rsatib turadi. Bagajda 65 litrli silindroviy balon bilan joylashtirib berdik. Termotrubkalari, Atker original multiklaplari va datchilari bilan. Sifati zo'r, kompyuterlari bo'ldi, yurishlari ideal, muammolari yo'q. Hammasi jotga bo'ldi. Shunaqa xizmatlar bo'yicha bemalol Vodimetanga murojaat qilaverasizlar.